Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Bugungi kunda abituriyentlarimizni qiziqtirayotgan asosiy savollarga sizdan javob olmoqchimiz. Juda ham yaxshi. Umid qilamanki, juda ham yaxshi an'anaga aylanadi deb. Albatta. Xorijiy til sertifikatiga ega yoshlar uchun Turan xalqaro universitetida qanday imkoniyatlar yaratilgan? Shu savolingizga javob berishdan avval men shuni aytib o'tmoqchimanki, o'ylayman, bu masalaga suhbatimiz mobaynida yana bir necha marotaba qaytamiz. Hozir talabalik davri avvalgi davrga qaraganda va taqqoslaganda juda ham ajoyib, juda ham imkoniyatlarga boy davr deb aytsak bo'ladi. Buni isbotini birinchi savolingizga javob tariqasida bermoqchiman. Xorijiy tillarni, bunda nafaqat ingliz tili, nemis tili, fransuz tili, koreys tili, yapon tili barcha xorijiy tillarni o'zlashtirgan va tan olingan xalqaro sertifikatlarga ega bo'lgan talabalarga grant beriladi. Buni ingliz tili misolida aytib o'taman, lekin yana bir ta'kidlab o'tmoqchimanki, nafaqat ingliz tili, balki barcha boshqa xorijiy tillarga ham bu gap tegishli. Bor yo'g'i IELTS 6 ballga ega bo'lgan talabalar grantlarni qo'lga kiritishi mumkin. Grantlarning miqdori 10% dan to 100% gacha ajratiladi va butun o'qish davri, ya'ni 4 yilga ajratiladi. Yana bir talabalarni o'ylaymanki, bo'lajak talabalarni xursand qiluvchi omillardan biri ham kunduzgi, ham kechki ta'lim shakli talabalar uchun taqdim etiladi. Talabalar o'qish davomida bir nechta xorijiy davlatlarda tahsil olish imkoniyati qanday yo'lga qo'yilgan? Universitetimiz talabalari birinchi kursdanoq xorijda o'qish imkoniyatini qo'lga kiritishi mumkin. Bu qay tarzda amalga oshiriladi? Birinchi semestr mobaynida o'zlarini o'qishga bo'lgan munosabatlarini ijobiy tarafdan ko'rsatishsa va shu minimal xorijiy til bilimiga ega bo'lishsa, bu odatda mamlakatiga qarab yo IELTS 5.5 yoki IELTS 6 darajasida bo'lishi shart. Universitetimiz tomonidan 100% grant hisobidan xorijga yuboriladi. Odatda o'qishni kontrakt to'lovini qoplashdan tashqari shu universitet talabalar turar joy bilan ta'minlanishadi va shu imkoniyat ularga butun o'qish davri mobaynida har yili taqdim etiladi. Deylik, men misol qilib aytishim mumkin, bir talabamiz bor, birinchi yili Yaponiyaga borgan, ikkinchi yili Malayziyaga borgan va shu o'qishni tamomlaguncha yo Janubiy Koreya yo Xitoyga bormoqchi. Yana bir boshqa misol aytib o'tmoqchiman. Hozir 3-kurs talabamiz bor. 3-marotaba universitet tomonidan grant taqdim etilib, 3-marotaba bir semestrga xorijga o'qishga ketgan. Hozir ayni shu damda shu semestrini xorijda yakunlamoqda. Lekin bu talabamiz har yili birinchi yil borgan universitetiga qaytib borishni xohlagan. Bunaqa imkoniyat ham mavjud. Xohlasa 4 yil mobaynida 4 marotaba bir xil mamlakat, bir xil universitetga borish mumkin yoki 4 xil mamlakat, 4 ta universitetga borish mumkin. Juda ham yaxshi. Har bir yo'nalishda ingliz tili va IT sohalarini qo'shimcha o'qitishdan ko'zlangan maqsad nima? Xo'p, bu savol ikki qismdan iborat. Birinchisi, shu axborot texnologiyalari ko'nikmalarini o'rgatishdan maqsad nima? Endi bu davr talabi. Hozir nufuzli yirik kompaniyaga ishga kirishlik uchun izlanuvchi yoki shu vakansiyaga da'vogar bo'lgan shaxs IT ko'nikmalariga ega bo'lishi shart. Shuni inobatga olib, ya'ni mehnat bozoridagi konjunkturani o'rganib, hozirgi davrdagi talablarni o'rganib, biz qaror qildik, barcha yo'nalishdagi talabalarga shu IT ko'nikmalariga ega bo'lish imkoniyatini biz yaratib berdik. Endi savolingizning ikkinchi qismi xorijiy tilni o'rganish. Bu qo'shimcha imkoniyatlarning eshigini ochuvchi asosiy omillardan biri. Shuning uchun bizning universitetimizda talabani tanloviga qarab ingliz tilimi, yapon tilimi, koreys tilimi o'rganish imkoniyati yaratilgan. Maqsadimiz xuddi shu IT ko'nikmalariga o'xshab talabani mehnat bozoridagi raqobatbardoshligini oshirish. Va men mehnat bozori deganimda nafaqat O'zbekistondagi, balki xalqaro mehnat bozorini nazarda tutmoqdaman. O'ylaymanki, suhbatimiz davomida bu masalaga yana bir bor qaytib o'tamiz. Bizning bitiruvchilarimiz nafaqat O'zbekistonda, balki xorijda ham
o'z mutaxassisliklari bo'yicha turli xil vakansiyalarga qatnashish imkoniyatiga va shu imkoniyatlardan muvaffaqiyatli foydalanish fursatiga ega bo'lishadi. Yaponiyada haq to'lanadigan amaliyot dasturi talabalarga qanday imkoniyatlarni taqdim etadi? Yana bir bor suhbatimizni boshida aytib o'tgan bir faktga qaytmoqchiman. Hozir haqiqatda talabalar uchun judayam zo'r, judayam ajoyib bir davr. Sababi o'qish mobaynida dunyoning eng rivojlangan mamlakatlarida o'zlariga o'qish davomida ish ta'minlash imkoniyatlariga ega. Bu biz universitet tomonidan shunday imkoniyatni yaratib berishdan iborat va talabalarning o'ziga ham bog'liq. O'qish mobaynida o'z sohalarini mukammal o'rganib, xorijiy tilni o'rganib, bizda ular uchun taqdim etilayotgan imkoniyatlardan to'laqonli foydalana olishsa, ular universitetni tamomlash davriga kelib, xorijda o'zlariga buni ingliz tilida job offer deydi, ya'ni ishga taklifni ta'minlab qo'yishlari mumkin. Qay tarzda bu amalga oshiriladi? O'qishimiz mobaynida mana men 3 yildan beri amalga oshirilayotgan bir loyihamizni aytib o'tmoqchiman, misol tariqasida. Talabamiz o'qishga kirgandan keyin odatda xorijiy tilni bilsa, bu ingliz tili bo'ladi. Biz ingliz tilidan tashqari ularga yarim yil yoki 1 yil mobaynida yapon tilini o'rgatamiz. Va shu minimal talablarga javob beradigan darajada talaba o'rgansa, yana bir bor aytib o'taman, buning uchun barcha imkoniyatlar mavjud, faqatgina talabaning mehnatsevarligi va motivatsiyasiga bog'liq. Ulardan hech qanaqangi pul talab qilinmaydi. Umuman aslo. Hattoki shu loyihani amalga oshirish mobaynida ular o'zlarini to'laqonli moliyalashtira oladi. Shu loyiha hisobidan. Keling, men shu tushuntirib berayin. Yapon tilini o'rgangandan so'ng biz ularni kandidaturalarni Yaponiyadagi yirik va nufuzli kompaniyalarga taqdim etamiz. Ular ko'rib chiqishadi, birinchi etap screening bo'ladi, ya'ni talabaning profili bilan tanishishadi. Keyin odatda bu etapdan barcha talabalarimiz o'tadi. Keyingi etap shu kompaniyaning vakillari suhbat o'tkazadi. Suhbat odatda onlayn tarzda bo'ladi va yapon tilida o'tadi. Mana shu yerda yetarli darajada mehnat qilgan, yetarli darajada motivatsiyaga ega bo'lgan talabalar muvaffaqiyatli o'tadi. Va 3-oxirgi etap ular Yaponiya elchixonasiga suhbatga borishadi. Bu yerda ham ikkinchi etapdan muvaffaqiyatli o'tgan talabalar deyarli 100% Yaponiya elchixonasidagi suhbatdan ham muvaffaqiyatli o'tishadi. Shu amaliyot mobaynida, ya'ni Yaponiyadagi amaliyot mobaynida paid internship deymiz. Talabalar o'z sohalari bo'yicha ishlashadi, ya'ni amaliy ko'nikmalarni o'zlashtirish imkoniyatiga ega bo'lishadi va buning uchun mana endi eng qiziqarli qismi ularga maosh to'lanadi. Ya'ni talaba nima narsalarni qo'lga kiritadi? O'z sohasini mukammal o'rganadi, xorijda do'st orttiradi. Keyin biz networking deymiz. Shu kelajagi uchun kerakli professional tarmoqqa ega bo'ladi va bu uchun shu talabaga haq to'lanadi. Shu topgan maoshi hisobidan barcha xarajatlari qoplanadi va qolaversa keyingi o'quv yili uchun kontrakt to'lovini ham qoplash imkoniyatiga ega bo'lishi mumkin. Endi shu amaliyot mobaynida talaba o'zini ijobiy tomondan ko'rsata olsa, professional sifatida ko'rsata olsa, o'qishni tamomlagandan keyin yapon kompaniyasi unga job offer taklif qiladi. Va universitetni tamomlagach, to'laqonlik, uzoq muddatli kontraktga ega bo'lishi mumkin. Turan stipendiyasi va hamkor tashkilotlar tomonidan ajratiladigan stipendiyalarni qo'lga kiritish tartibi qanday? Biz har yili harakat qilamiz talabalarimiz uchun qandaydir qo'shimcha yangi imkoniyatlarni yaratish. Mana bu o'quv yilidan, ya'ni 2025-26 o'quv yilidan boshlab biz talabalarimizga grant imkoniyatlaridan tashqari, haq to'lanadigan amaliyot imkoniyatlaridan tashqari stipendiyalarni ham ajratishni boshladik. Avvalambor bu Turan xalqaro universitetining Turan stipendiyasi. Yaxshi o'qiydigan, universitetimizning ijtimoiy hayotida faol qatnashadigan va qandaydir jamiyatimiz uchun foyda keltiradigan nomzodlarni aniqlab, tanlov o'tkazib, biz bir qator talabalarimizga shunday stipendiyani taqdim etamiz. Bundan tashqari biz muntazam ravishda viloyatimizning yirik nufuzli kompaniyalar bilan doimiy muloqotda bo'lamiz.
fikr almashamiz, ulardan kerakli mahal ulardan maslahat olamiz, ularga kerakli mahal ularga konsultatsiyalar beramiz. Va shu muloqotimiz mobaynida ular tomonidan ham bizni quvontiradigan fakt, iqtidorli talabalar uchun stipendiya ajratish taklifi kelgan va hozirgi kunda bir qator kompaniyalar xuddi Turan xalqaro universitetiga o'xshab bir necha talabalarimizga stipendiya ajratishadi. Stipendiya har oy to'lanadi va 1 yillik miqdori 12 million so'mni tashkil etadi. Bu yerda yana ta'kidlab o'tadigan joyi shuki, tanlov 3 etapda bo'ladi va Turan xalqaro universiteti faqatgina birinchi etapda qatnashadi. Qanday qilib? Shu stipendiya ajratuvchi tashkilotning talablariga javob beradigan nomzodlar aniqlanadi. Keyingi 2 va 3 etapni stipendiya ajratuvchi tashkilot o'zi o'tkazadi. Turan xalqaro universiteti bu jarayonga aralashmaydi. Ularda ham birinchi etap screening bo'ladi, ya'ni talabaning profili bilan tanishish va ikkinchi etap ularning talablariga javob beradigan talabalarni intervyuga taklif etish. Va shu 2 etap jarayonida eng munosib nomzodlarni tanlab, ular keyin har oy to'lanadigan yillik stipendiya ularga ajratishadi. Agar talaba o'qishga kirgan yili grant yuta olmasa, o'quv yili davomida ham grantni qo'lga kiritishi mumkinmi? Juda ham yaxshi savol, o'rinli savol. Bizning talabalik davrimizda grant shu faqat o'qishga kirayotganda berilardi va bu imkoniyat shu bilan qaytarilmas edi. Bizning universitetimizda talabalar har yili agar avval grantni qo'lga kiritish olmagan bo'lsa, shu grantni qo'lga kiritish imkoniyatiga ega. Mana men bir misol tariqasida bir case aytib o'taman. Deylik, bir talaba IELTS dan 5 yoki 5,5 olgan, o'qishga muvaffaqiyatli kirgan, lekin grantni qo'lga kirita olmagan. Birinchi kurs mobaynida xohlasa bizning universitetda, xohlasa uyini oldidagi til markazida xorijiy tilni o'zlashtirsa, o'rgansa, yana ingliz tilini misol qilib aytib o'tamiz. Deylik, IELTS dan 6,5 oldi. Ikkinchi kursdan boshlab u 30% grantga ega bo'ladi. Keyingi yil yana 1 yil mobaynida o'z ustida ishlab, IELTS natijasini 7,5 gacha ko'tarsa, keyingi yildan boshlab, ya'ni 3-kursdan boshlab 7,5 ballni qo'lga kirita olsa, 70% grantga o'tadi. Mana bu 70% grant nima degani? Talabaning kontrakt summasi shu 70% grantdan so'ng 5 milliondan 6,5 milliongacha tashkil etadi. Ya'ni bu davlat ta'lim muassasalaridagi kontrakt summasidan ham ozroq degani. Va qattiq harakat qilib, keyingi yilgacha IELTS ballini 8 ga olib chiqsa, oxirgi yili 100% grant hisobidan o'qiydi. Shu narsani ham men aytib o'tmoqchimanki, bizda ko'plab talabalar bor, o'qishga kirgan davridayoq 7, 7,5 yoki 8 IELTS dan olib turib, 50, 70 yoki 100% grantni qo'lga kiritishadi. Keyingi kategoriya talabalarimiz bor. Kirganda tilni uncha bilishmagan, bizdagi imkoniyatni bilgandan keyin o'rgangan va ikkinchi yildan boshlab turib grantni qo'lga kiritishadi. Va ko'plab talabalarimiz, bir talabamizni misol qilib aytib o'tmoqchiman. 6,5 IELTS bilan bizga kirgan, bu 30% grant degani. Keyin birinchi yil mobaynida Yaponiyaga haq to'lanadigan amaliyotga biz yuborganmiz. Keyingi yili Malayziyadagi top 500 talikka kiradigan universitetga grant hisobidan bir semestrga o'qishga yuborganmiz. Malayziyadagi o'qish davrida ingliz tilini mukammallashtirib, IELTS qayta topshirib 7,5 olgan va keyingi o'quv yilidan boshlab turib 70% grantni qo'lga kiritgan. Mana ko'ryapsizki, boshidan grantga ega bo'lmagan talabalar har yili shu grantni qo'lga kiritish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Yana bir bor, bu o'zlarining harakatlariga bog'liq. Albatta, 100% gacha grant yutishlari ham mumkin. Shunday talabalarimiz ham bor va yildan yilga ko'paymoqda. Yana bir ko'pchilikni juda ham qiziqtirgan savol. Haligacha nodavlat universitetlarini diplomi o'tarmikin deb ikkilanib yurgan yoshlar uchun nima deya olasiz? Bu savol juda dolzarb savol, chunki har yili ko'tariladi. Nodavlat, ya'ni xususiy universitet haqida nima desak bo'ladi? Mana dunyodagi eng nufuzli universitetlardan biri Garvard universiteti ham xususiy. Ya'ni u yerda ta'lim sifati dunyo reytinglari bo'yicha turli xil reytingda 1-chi, 2-chi yoki 3-chi o'rinni egallaydigan universitet. Shu bilan birgalikda ming afsuski, shunaqa universitetlar bor, ta'lim sifati o'ta past.
bu universitetning strategiyasiga, o'z faoliyatiga bo'lgan munosabatiga va yondashuviga bog'liq. Men shu narsani aytib o'ta olaymanki, bizning universitetimiz nafaqat Namanganda, balki respublika miqyosida sifatli ta'lim beruvchi oliy ta'lim muassasasi statusiga ega bo'ldi. Bu universitetimizni professor o'qituvchilari, universitetimizni komandasining sistemik xatti-harakatlari natijasida erishilgan yutuq. Ya'ni bizda sifat ta'limi yuqori darajada. Va shu narsani yana aytib o'tish joizki, Namangan viloyatida biz nodavlat ta'lim muassasasi bo'lishiga qaramasdan yagona davlat namunasidagi diplom beruvchi oliy ta'lim muassasasimiz. Ya'ni bizning universitetimizning diplomi davlat universitetlari tomonidan berilgan diplom bilan bir xil kuchga ega. Albatta, davlat namunasidagi diplom bu bir ijobiy omillardan biri, lekin asosiy faktor o'ylaymanki, biz beradigan bilim, biz beradigan imkoniyat shu xorijiy til o'rganishi, axborot texnologiya ko'nikmalariga ega bo'lishi, xalqaro tajribaga ega bo'lishi, professional networking tuzganligi. Men aytib o'taman, bu bir tomondan haqiqat, bir tomondan tabassum qilsa bo'ladigan fakt. Mana bizning talabalik davrimizda bor yo'g'i 2 yoki 3 imkoniyat bo'lgan xolos, xorijga chiqib o'qishlik uchun. Va shulardan aksariyati shu imkoniyatlarni qo'lga kiritishlik uchun global raqobatdan o'tish kerak bo'lardi. Hozir bizning universitetimizning talabalari xorijga borishlik uchun bor yo'g'i 7-etajga chiqsa bo'ldi. Va shunda ham liftda chiqishadi. Shu haqida biz ko'p tabassum qilamiz, lekin bu bor haqiqat. Marhamat, motivatsiya bo'lishlik uchun mana imkoniyatlar haqida men to'la ma'lumot berdim. Xorijiy tilni o'rganing, universitetimizga kiring. Men hozir aytib o'tgan cases of success deydi, ya'ni muvaffaqiyat кейslaridan biriga aylaning. 1-kursdan to 4-kursgacha bizda o'qib, shu 4 yildan 2 yilini, ya'ni har yilning 1 semestrini har xil mamlakatda o'qish imkoniyatini qo'lga kiriting. Suhbat uchun rahmat ustoz. Bugungi savol-javoblarimiz o'qishga kirmoqchi bo'lgan abituriyentlarimiz uchun manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Men ham shu umiddaman. Bemalol qiziqqanlar bizning universitetimizga murojaat qilishlari mumkin, yo telefon orqali, yo onlayn, yoki bevosita bizning universitetimizga kelib. Xush kelibsizlar deyman bo'lajak talabalarimizga. Aytib o'tilgan imkoniyatlardan to'laqonli foydalanishga men ularni chorlab qolaman. Rahmat.